Sadr aka, yana nimalar ko'tarib kelyapsiz? Nima bu мусор? Charchaging, barishingni qiling. Nima bu qo'lingizdagi? Mana bu uyga qarang, hamma joy мусор qilib tashlagansiz. Qo'shni tashlayotgan ekan. Xo'sh. Bitta yuvsa yep-yangi narsa bo'ladi. Ertaga zalni remont qilgan paytimiz ilib qo'yamiz. Aha, man kelin bo'lib tushgandan beri shu uy remont qilyapsiz. Yig'ishtiring, boring tez. Bor, bor, qil. Bor. Yig'ishtiring dedim man sizga. Hamma joy мусор qilib tashlayapsiz. Amaki, qaqqa o'zi? Ko'tar, ko'tar, keling, ko'rmasa hozir boshi qotiradi hozir. Sekin, ehtiyot bo'l. Sirli choynak hali ko'p kerak bo'ladi. Eski choynak bu. Basharing eski choynak. Mamutlarni qarang, yoyilib yotishini. O'chir, o'chir, tirik qoladi. Oling bu sassiq rayhoningizni. Daladan kelgan bo'lsang o'zi. Yo'qol, barishingni qil. O'zingizsiz. Yo'qotching dedim bu stolingizni eski. Qoching, jinni, yep-yangi stol bo'lsa. Qani yep? Antasan, man sen kech payt o'zim романтичный stollar qilib beraman. Tarvuz bo'lsin. Isqirtini qarang, kirmaysiz uyga. Kirmaysiz, orqaga qaytib. Qiynading alda balda. Alo? Hozir. Ya, Ulug'bek, bormisan? Maktab boshlarini ko'rmaydigan bo'lib ketding. Ana kirish kerak bom. Nimaga banka yopasizlar? Narsa kerak bo'lmasa o'zi chiqmaydigan bo'lib qolding, ko'rinmaydigan bo'lib qolding. Qochib bering o'zi asalim chatoq. Voy, qaqqa bu yoqqa. Ma, Ulug'bek, ishing bitdimi? Ana keyin amaki, Voy. anu misrupkani katta tishi bilanchi, bank yopadigan ham bitib turinglar. Undan ko'ra tayyor ash qilib bera qol o'zim. Yo, biz lecho o'qiyapmiz. Chu? Kapcho. Ulug'bek, yuvish kerak buni. Hamma vitamin po'chog'ida amaki. Yo'q, e? Mana shuncha anaqa nima qilasizlar? Pomidor barqaror keladi. Qishga yopamiz. Yozgacha yeysizlarmi? Ha, oying kutib qoldilar. Tur, Ulug'bek. Ne, har doim mana shunaqa chiqsam haydayverasiz amaki. Chiqib turgan, hop. Agarchi mana shunaqa haydayversangiz-chi, Ha? bankalar paq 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 etib otib tashlasa, hop. Niyating qursin. Hop, ha. Tanishma bu hollar. Hammamizdan ham oldin qop-qorong'i bo'lardi shekil. Bilmasam. Svetli qo'yib tashlashdi. O'zi nimaga qorong'i joy qidiryapsiz? Anaqa gaplashib maza qilib o'tiramiz. Aka, bitta zachka bilan ikkita bezga suv berasiz, hop. Zivachka qanaqasidan? Yatmisidan beravering. Hop. What you are, baby. Look at you, getting more than just a re-up. Voy, bu yerda ham odam bor ekan. Mana buni parkovkasiga kirib o'tiramizmi? Yo'q aka. Namuncha aylandik. Kim turgan? Mana bu dom orasida o'tiramiz, dom orasiga kirib olamiz, gaplashib, dildan. This is a man's world. O'rtoq, mabodo Rodi tanishyapmidi? Olib kelishyaptimi? Ha, olib kelyapti pasportimni, aka. Olib keldir pasportini. Aka, shu qizni aralashtirmanglar, iltimos. Bo'lmaydi, qiznikini olib kelish kerak. Aka, shu qizni siz hal qiling, o'zim turaman, aka. Nima desangiz, aka. 2 kun tog'da dam olish uchun bir hafta uxlamay ishladim chog'da. Yo'q, Ishlar hammasi hal bo'ldi, to'g'rimi? Bozorlikni qildim, qildim. Bela shu yerda. Endi toqqa qarab Ulug' aka. Turing. Turing. Ne, lo'liga o'xshab shang'illaysan? O'zingiz lo'li, turing. Обед bo'lib ketibdi. Обед da uxladingiz-ku. Voy boshim. Namcha dushing sovuq. E, yoqmay qoldimi? Ay. Sigareta yo'q? Yo'q. Sigaretam qolmabdi. Porox qayerda? Uxlayapti. Porox, uyga ketamiz, tur. Voy, qayerdan ham chiqdi, tavba. Va'dalari yolg'onchi yor. Yana bir marta aytyapman, Sadr aka, yig'ishtiring kaptaringizni. Charchakigini aqllilik qurolmasang. Nima foyda kaptaringizdan? Sandan nima foyda bor? E, bolalaringizga ham shunaqa mehr bermaysiz. Menga katta qo'y yoki sigir olib berasiz. Mana yebsan, tushundingmi? Farosatli ishlar. Yoqingiz to'g'rilang, sharmanda qilasiz odamni. Mana, mana shuni olaman. Voy, bu kichkina taka-ku, nima bo'ladi? Taka bo'lsin, suti bo'lsin deyishgan bo'ldi. Go'sht bo'ladi, ana to'pa-to'g'ri aytyaptilar. Ha, bo'ladiganini gapir. Qo'shing, qo'shing, hoji aka. Berish kerak Ozgina bo'ldi. qo'shing o'zi. Ha, pishadigan Sadr narsa aka, bo'ldi. odam sharmanda qilyapsiz, to'xtang. O'chir, aralashmay tursan. Bola, be, bozor qaytyapti. Joyi o'zi shu, hoji aka, qo'shing. E, bo'ladiganini gapirsangchi. Hatto bu tovuq olaylik. Chiroyli tuxum qo'yadi. Tovuq nima qilaman, san yetasan o'zi menga. E, jonga tegdingiz. Voy, charchaga keyin kaptar olamiz dedimmi? Bo'ldi, boshqa gap so'z yo'q. Pul bermayman sizga, tushundingizmi kaptaringizga? Mana kaptarni qaraga, paypoqlarni qara. Uf, jonga tegib ketdingiz, nima qilib beradi shu kaptaringiz? Pul ber, pul ber. Pul. Bermayman, berib bo'lma. Pamporasatingni ishlat, xotin. Ay. Eringga gap qaytarma. Pul ber, bo'l, kaptar olamiz. Man kaptar kerak emas, bermayman pul sizga, Menga kerak. tushundingizmi? To'xtang, Alda balda. Nima ukam? Bu toychon arendasidan qutulib qolgandirsan a? Qutulgandim, mana shunaqa ertalabda ishga chiqib ketarmidim. Ha, ne jahl qilasan? Ozgina qolgandir. Ha, ozgina qoldi. 18 oygina qoldi. Bu yerda 300 dollar. Voy, qanchaga olgansan mashinani? Kaptiva puliga tushyapti, nima edi? Ha, bilgan bo'qingni, so'rab bo'lmay qolibsan bilan. Shunaqa bo'lib qoldi. Ha, bor. E. Nohaq azoblardan qiynaldi jonim. Ko'klarga tutashdi ohu fig'on. Eshiting, eshiting. Sizga berib yuboraman degan joyimda mana buni motori ketib turibdi-da. Va hali ходовой larim ham pishyotibdi. Ey bolalar, variantga telefonmi, холодильник beradigan tanishlaring yo'qmi? Mana aralashtirma aka. 2 baravar narx bo'lib ketasan, jinnimisan? E, o'rtoq, хотя бы televizor olib ber, sotaman, arendani yopaman. Qarzing maningchi bo'lsin. E, iltimos, yopib oling, yotibdi. E, bir haftagina kuting. E, bor, 2 oy kutdim. Shuncha to'lagan pullarim nima bo'ladi? E, nima qilay, men bilmayman. Aka, iltimos. O, tush. To'layman, Tush, nimani to'laysan? Хотя бы iPhone bilan pulni E, tirik.